suvni ta'mi muz bilan. Suv obu hayot. Suv obu hayot. Bolajonlar, maqollarim tushunarlimi? Sizlarga yoqdi degan umiddaman bolajonlar. Sizlarga uyga vazifa. Men aytgan maqollarni hammasini yod olib, menga yuboring. Karantin qonun qoidalariga rioya qilib, sizlarga karantin haromdan bo'g'ala ushancha qilganimni ko'rdingmi? Hurmatli, hojavatli, kriketachi o'rtoqlar, bir-birimizni hurmat qilaylik. Katta bo'ladimi, kichkina bo'ladimi, qoch qaramdan bo'lgan. Слышь, чувак, вилка в глаз или в попу раз? Есть вопрос? Нет. Mm-hmm.